Assalomu alaykum hammaga. Bizni mana shu kichkinagina muhtasham, biz uchun muhtasham bu, lekin kichkinagina bir shinam do'konimizga xush kelibsizlar. Bu do'konimiz milliy hunarmandchilik mahsulotlari sotiladigan do'kon. Aynan o'zimizni markazimizda ishlab chiqariladigan mahsulotlarni bu yerda sotuvni amalga oshiramiz. Do'konimiz shu Farg'ona tumanini Vodil qishlog'ida, ya'ni Qirg'iziston bilan chegaradosh hududda postni oldida joylashgan. Nima uchun aynan biz mana shu postni oldiga tashkil qilganmiz? Do'konimizni sababi Farg'ona tumani turizm marshrutiga kirganligi uchun hozirgi kunda Shohimardonga, Qirg'izistonga juda ham ko'p turlar amalga oshiriladi. Mahalliy turistlar, ayniqsa hozir chet el sayyohlari ham o'tishyapti O'zbekistonga Qirg'izistondan. Shu sababli ham mana shu joyga to'xtab, kirib, o'tib, bizning milliy qadriyatlarimizni, an'analarimizni, milliy hunarmandchilik mahsulotlarimizni ko'rib, estetik zavq olib, o'zlariga kerakli bo'lgan mahsulotlarni sotib olish uchun ham aynan hamma uchun qulay bo'lgan joyga tashkil qilganmiz. Bu yerda biz asosan shu uyda o'tirgan kasanachi qizlarimiz tomonidan tayyorlanadigan mahsulotlarni qo'yganmiz. Ayollar sumkalari, mana sizlar ko'rib turganingizdek, mana bunaqa keraksiz ortgan matolardan mana shunaqa choynak yopqichlar, bu ham bizni milliy qadriyatlarimiz, an'analarimizga kiradi. Bundan tashqari mana milliy qo'g'irchoqlarni o'zimiz tayyorlaymiz. Biz nafaqat hozirgi kunda Farg'ona tumanimizdagi ishsiz ayollarni, balkim qo'shni viloyatlardagi ishsiz ayollarni ham bu hunarga jalb qilganmiz, ish bilan ta'minlaganmiz. Buni Andijon viloyatida Oltinko'l tumanidagi 10 dan ortiq ayol qizlarni, Marg'ilon shahridagi xotin-qizlarimizni va bundan tashqari Parkent tumanidagi xotin-qizlarimizni, aynan ishsiz xotin-qizlarimizni ushbu hunarga jalb qilib, ularni ish bilan ta'minlab kelyapmiz. Maqsadimiz shu milliy qadriyatlarimizga aylanib borayotgan hunarmandchilikni saqlab qolib, kelgusi avlodga yetkazish, yangi yo'qolib borayotgan hunar turlarini qayta tiklashga qaratilganligi uchun ham nimaiki hunarmandchilik qo'lda tayyorlanadigan mahsulotlar bo'lsa, shularni tayyorlashga harakat qilamiz. Bizda shu o'zimizni markazimizda shu nodavlat o'quv muassasasi tashkil qilganmiz. Aynan bu yerda biz mehnat bandligi bilan hamkorlikda temir daftarda, ayollar daftarda, nogironligi bor ayol qizlarni 3 oy davomida turli xil yo'nalishlarda, kashtado'zlik, tikuvchilik, to'quvchilik, qo'g'irchoqsozlik yo'nalishlarida o'qitamiz, ularga hunar o'rgatamiz va 3 oydan keyin kimdir shu markazda men doimiy ishchi bo'lib ishlab qolmoqchiman deydigan bo'lsa, ularni doimiy ishchi sifatida olib qolamiz yoki men uyda o'tirgan holatda ham uyimi ishini qilib, farzandlarimni tarbiyasi bilan shug'ullangan holatda qo'shimcha daromad olib kirish maqsadida shu hunarni qilmoqchiman deganlarni kasanachi sifatida ishga qabul qilamiz. Ularga staj ketadi. Shu sababli ham hozir biz markazimizda ishimiz tobora kengayib borayotganligi sababli ishchi kuchi yetishmayapti. Biz mana shu uyda o'tirgan, ishsiz, ishlamoqchi, oilasiga daromad topkirmoqchi bo'lgan xotin-qizlarni ham markazimizga taklif qilamiz. Xohlashsa hunar o'rgatamiz, xohlashsa ish bilan ta'minlaymiz. Marhamat, kelinglar, ko'ringlar ishxonamizda bir o'zlaring uchun, agar sizlarga qulay bo'ladigan bo'lsa, biz bilan hamkorlik qilishga tayyor bo'lsalaring, biz ham sizlar bilan hamkorlik qilib, sizlarga qo'limizdan kelgancha hunarlarimizni o'rgatishga tayyormiz. Mana shu mahsulotlar ko'rib turganingizdek, o'zimizni markazimizdan chiqadi. Hozirgi kunda mana bunaqa liboslar ham Sadosh brendi ostida mana bunaqa liboslarni tayyorlayapmiz. Juda ham qulay ayollarimiz uchun. Chet ellik sayyohlarimiz ham juda ham katta qiziqish bilan bu mahsulotlarimizni sotib olishyapti. Biz nafaqat donalab sotamiz, balkim mahsulotimizni shu turistik markazlarga optim ham tarqatamiz. Optim narxda ham bizda sotib olishlari mumkin, ulgurji narxda sotib olishlari ham mumkin. Samarqand, Buxoro, Toshkent xalqaro aeroporti duty free ga topshiramiz mahsulotlarimizni. Shu mijozimiz o'ziga yarasha auditoriyaga ega bo'lganligi uchun ishimiz ham tobora kengayib boryapti.